أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge salavat ve durudlar bulsun. Sizler bilen Allah'ın subhanahu ve ta'ala özünü takvadar bendelerige, özünü salih bendelerige teyarlap koyuyen cennet hakkıda sohbetleş yakın iduk. Şu sohbetimizde kilgen cahidini devam ettiremiz. Nevbetteki cennetin sıfatlarından biri turbetul cennet, cennetin tuprağı qanday degan savol tug'iladi. Tuproqlar har xil bo'ladi. Biz biladigan tuproqlarimizning rangi ham har turli. Qora tuproq, qizil tuproq, qo'ng'ir tuproq. Bu tuproqlarning ichida qotib qolgan joylari ham bo'ladi. Lekin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jannatning tuproqlarini aytadiki, "Saida turbatuha al-misk." Uni tuprog'i esa misk bo'ladi dedi. Misk bo'lgan paytda ham toza misdan bo'lgan tuproq dedi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Jannatda anhorlar bor. Bu anhorlar bizning anhorlarga o'xshagan anhor emas. Alloh subhanahu va taolo bu anhorlarni muttaqin bandalar uchun tayyorlab qo'ygan. Kishilar aslida anhorlarni yaxshi ko'radi. Biroq bir kishi bo'lmaydiki, shu anhorni yomon ko'radigan. Bir suv oqib tursa oldidan, ariq oqib o'tsa, buni o'ziga baxt deb biladi. Kattaroq anhorlar oqqan sayi, bu anhorni atroflariga uylar, istirohat bog'lari va damoladigan joylar qurib, ana shu joyda huzurlanishlikka harakat qiladi inson. Alloh subhanahu va taolo insonlarning tabiati nimaga qiziqishini bilgan bo'lsa, ana shu qiziqishlarning hammasini jannatda ularga tayyorlab qo'ygan. Biz bilamiz, yer yuzida birgina anhor bor, bu anhordan faqatgina suv oqadi, boshqa narsa oqmaydi. Ammo Alloh subhanahu va taolo jannatda anhorlarni bu balki suv anhorlari emas, boshqa turdagi anhorlarni ham borligini Qur'oni Karimda bizlarga sifatlab bergan. Alloh taolo Qur'on Karimni juda ham ko'p bir qancha joyida qiziqtiradiki, tajri min tahtihimul anhar, ularni ostalaridan anhorlar oqib o'tib turadi dedi. Boshqa yerlarda tajri min tahtihal anhar, u jannatlarda ostalaridan oqib turadigan anhorlar, daryolar bo'ladi deb Alloh subhanahu va taolo aytadi. Payg'ambar alayhisalom mana bu anhorlarni jannatga tushgan paytda ko'rgan edi. Bu anhorlar payg'ambar alayhissalom ko'rgan paytda ikki tashqi hamda ikki ichki anhorlarni ko'rgan edi. Jabroil alayhissalomga bu nima deb so'ragan paytda ikki ichidagi u jannatdagi anhor, ikki tashqi anhor esa bu Nil bilan Furot deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytgan edi. Nil bilan Furot boshqa hadislarda to'rtta anhor borki, to'rttalasi ham jannatdindir degan. Ya'ni Sayhun, Jayhun, Nil va Furot daryolari. Sayhun, Jayhun ba'zilar Turkiyadagi ikkita daryoni aytadigan bo'lsa, lekin ko'pchilik ulamolar nazarida Amu daryo bilan Sir daryoni Sayhun hamda Jayhun deyiladi. Bu to'rtta anhorlar jannatdan chiqadigan anhorlar bo'ladi. Lekin bu anhorlarni boshiga boradigan bo'lsangiz, u yer yuzidan chiqib keladi. Bir osmondan oqib tushayotgan joyini ko'rmaysiz. Ulamolar aytadiki, bu hadisga iymon keltiramiz, bu g'ayb ishi. Lekin kichikligi, barakaligi va undagi hayvonlar, baliqlarga nisbatan boshqa anhorlardan, boshqa daryolardan bu to'rtta daryo ajralib turadi va payg'ambarlar ham mana shu Nil hamda Furot daryolaridan tanovul qilishgan, mana shu barakalik tomonlariga ko'ra bu ikki tashqi anhordir deb payg'ambar alayhissalom xabar bergan. Yana jannatdagi anhorlardan bittasi payg'ambar alayhissalomning anhorlari. Bu anhorning otini Kavsar deyiladi. Payg'ambar alayhissalom aytadiki, "Baynama ana asiru fil jannati iz ana binahrin
Men cennette yürgeniydim deydi. Peygamber aleyhisselam cennette alıp kirilgen. Peygamber aleyhisselam cennetini körgen. Men cennette yürgeniydim. Aldımdım bir anhar çıktı. Bunu iki çeti duru uyup alıngan duru gavharlardan ibarattır deydi. Ey Cibril, bana bu nüme desem bu Rabbimiz sizge bir edigen Kevser deyip etedi deydi. Demek bizde onlar sana havzu Kevser değil dedi. Kıyamettaki havuz Peygamber aleyhisselamını bana şu Kevser anharıdan doldururlardı. Onu etrafıdaki tıprakları ise miskil ezfer, taze miskil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi. Bu anharlar yılıge bir merte çapılmaydı. Bu anharlar her yılı köklem gelişi bilen tazelab oturulmaydı. Bu anharların tıpraklarını özü taze misklerden ibaret dedi. Allah subhanahu wa ta'ala bu anharlarını törtteligini Muhammed surası da merhamet kılıp etken. Meselul cenneti illeti vü'idel muttakun. Muttakillerge Allah'tan korkan, Allah'tan takva kılgen kimselerge tayyarlap kılgen cennetin misali fîhe enhârun min mâin gayri âsin. Uyurda aynep kamaydugan, aynep kamaydugan suğlu enharlar var. Su bir cayda köprah duruşu bilen aynep kaladı, hidi çıkardı. Dengizlerge baradugan bosanızların bir balıklanı bir neselen hidi kiledi etrafıda. Lekin Allah subhanahu wa ta'ala bu sularını itedi ki şunaka su ki bu aynep kamaydugan su. Ve enharun min lebenin lem yetegayyar ta'muh. Tami özgerip gitmeydigen sütli enharlar, süt deryaları var deyip. Tami özgermeydi. Süt kün istikta bir pasta aynep kalar. Onu soğutkichni içinde saklamasanız kıyın. Lekin Allah subhanahu wa ta'ala sütün boğan deryalar var deyip. وَاَنْهَارٌ مِنْ خَمْرٍ لَذَّةٍ لِلشَّارِبِينَ Ve o yerde hamırdın boğan. Hamır degen de biz şuna degen hamır emez. Hamır deyip durup mas kılışı içimliklerini hamır deyip Arap tılıda. Yani şarap akalı. Bu yeşüklemez eken. Bir kitap onu ikide deyip haladını cisap koyadık. Onda Allah'a subhanahu wa ta'ala bunu anhar deyip atar. Anhar yani derya bu akadık. Hamır, mas kılışı içimlikler var. Ve enharun min asalim musaffa ve taza musaffa hiç buran bir neyse aralaşmayan asalli enharlar var deyip Allah subhanahu wa ta'ala merhamet kılıyor. Bu enharlar közünüzü aldı kildirinler. Bu enharlar aktırgan bulsa bu cüdeyem kette huzur kısablanadı. Yeryüzde buran bir pasça bulmadı ki Sudun başka bir yukarıda etelgen üçte sıfatlı anharını akkızanmadan ve akkıza almayı diyen bunlar sana. Allah subhanahu wa ta'ala ise bunu özünü takvadar bendelerine teyirle koyman. Hem de cennette anharlar buluşu bilen bir gelişte bulakların var. Bu bulaklarını ötken cümelerimizde kısmetler bilen yapılaşıp öttük. İnne lil muttakine fi cennetin ve uyun. Takvadar kişiler cennetlerde hem de bulaklardadır deydi. Yani bulakları buladı takvadar adamlarına. Başka ayette ise innel muttakine fi zilali ve uyun. Takvadar kişiler sayalar aslında. Sayalarda buladı hem de bulaklarda buladılar deyip Allah Teala merhamet kıldı. Rahman surasındaki yerinde fihime aynanu tecriyen. Bu yerde ak duruşu bulaklar var. İki cennette deyse kuyrakta ayette fihime aynani nabdâhaten atılıp duradığan fantan bakturup atılıp duradığan bulaklar var deyip Allah subhanahu wa ta'ala merhamet kıldı. Bu bulaklardan hemen adam bir kıl içmeydi. Hemen adam bir kıl içmeydi. Cennete girip cennete girgen payette cennet egelerine birlediğin bulakların her kıl buladı. Allah da Kur'an-ı Kerim'de dedi ki اِنَّ الْأَبْرَارَ يَشْرَبُونَ مِنْ كَأْسٍ كَانَ مِزَاجُهَا كَافُورًا عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا عِبَادُ اللّٰهِ يُفَجِّرُونَهَا تَفْجِيرًا Abrar kişiler, abrar de bir yakış kişiler ne dedi?
yaxshi kishilar aralashmasi kofur bo'lgan kosalarda ichadilar deydi. Kofur nima? Kofur bir o'simlikki, agar ichayotgan ichimligingizga shu qo'shiladigan bo'lsa, juda ham bir lazzat baxsh berib turadi. Abror kishilar, yaxshi kishilar kosalarda aralashmasi kofur bo'lgandan ichishadi. Aynan yashrobu biha ibadulloh. Endi Allohning bandalari esa u aralashmagan tozasini ichadi dedi. Abror kishilar, yaxshi kishilar aralashmasi kofirdan bo'lgan buloqdan ichayotgan bo'lsa, ammo abrorlar, muttaqillar, ya'ni Allohning bandalari esa o'zidan ichadi, aralashmagandan, tozasidan ichadi. Boshqa oyatlarda ham Alloh taolo aytadiki, innal abrora lafi na'im alal araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtumin khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun وَمِزَاجُهُ مِنْ تَسْنِيمٍ عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا الْمُقَرَّبُونَ Yaxshi bandalar, abror kishilar, na'im jannatlari ichida bo'ladilar. Ular pardali so'rilarda, baland-baland qurilgan so'rilarda, ya'ni baland chiqqan kravatlarida qarab o'tiradilar. Ne'matni, huzurni go'zalligi, ne'matni ichida ko'milib yotganliklarini vujuhihim ularni yuzdan bilib olasizlar. Shunaqa xursand bo'lib o'tirishadi. Shunaqa bir Alloh subhanahu va taolo bergan ishlarni rozi bo'lib o'tiradi. Uni yuzidan bilib o'tirasan. Yuz qavna mir rahiqin mahtum, ular rahiqin mahtumdan ichiriladilar. Shunaqa bir shirin lazzat baxtli suvdan ichiriladilarki xitamuhu misk, uni oxiri miskdan iboratdir. Bir sharob beriladi. Bir sharob shunaqangi, bu sharobni otini rahiqul mahtum deyiladi. Shu rahiqul mahtum eng oxirida quyib berilayotgan joyi miskdan iborat bo'ladi. Ust haqida nima desa bo'ladi. Har qanday ichimlikni ostiga qo'qimi tushadi uni. Axlat tushib qoladi. Har xil cho'kindilari bo'ladi. Oxiridagi odamga shu tushadi. Ammo Alloh subhanahu va taolo bu rahiqul mahtumni esa uni eng oxirgi qismi miskdan iboratdir deydi. Bu haqida musobaqa o'ynaydiganlar musobaqa qilishyorsin deb Alloh taolo aytyapti. Va mizajuhu min tasnim, endi uni aralashmasiga tasnimdan qo'shilgan bo'ladi. Tasnim bulog'i bo'ladiki, aynan yashrobu bihal muqarrabun. Muqarrab Allohga yaqin bandalar o'zidan ichadi, aralashtirmaydi. Ammo abror kishilar esa yaxshilik umidida yurgan odamlar bo'ladigan bo'lsa, ana shu buloqlarni ichayotgan paytda taslim aralashmasini ichadigan bo'lsa, ammo muqarrab bandalar taslimni o'zidan ichadi, aralashtirmasdan ichadi uni. Bu albatta darajatlarga bog'liq bo'ladi. Navbatdagi bahsimiz jannatdagi qasrlar hamda jannatdagi chodirlar. Alloh subhanahu va taolo jannat ahllari uchun pokiza maskanlarni tayyorlab qo'ygan. Alloh taolo bularni Qur'on Karimda va hum fil ghurufati aminun, ular ana shu xonalarda omon xotirjam o'tiradilar deydi. Ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru, ular ana shu xonalarga sabr qilganlari evazi topyapti deydi. Sabr qilganliklari sababli ana shu xonalarga ular mukofotlanyapti deydi. Ha, dunyoda mo'min odam sabr bilan yuradi. Gunohlarni oldida sabr qila biladi. Hamma qo'shilib ketyapti, hamma kirib ketyapti, men bitta o'zim qayerdan borardim demaydi mo'min odam. Sabr qiladi. Alloh subhanahu va taoloning maskanlarini, Alloh beradigan ne'matlarini umid qiladi, tag'in gunohlardan tiyiladi. Musibatlarga sabr qiladi. Ana shu sabri evaziga deydi Alloh taolo jannatdagi xonalarga ega bo'ladilar, xonalar bilan mukofotlanadilar deydi.
Bu xonalarni Alloh taolo Qur'oni Karimda "Lakin illazina taqav robbahum lahum ghurafan min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar. Va'adallohu la yukhlifullohu al-mi'ad." Robbilaridan taqvo qilgan kimsalar uchun ustma usti qurilgan xonalar bor deydi. Ya'ni qavat qavat juda shunaqa baland qavat imoratlar qurib qo'yilganki, Alloh subhanahu va taolo ularni ostilaridan anhorlar oqib turadi. Bu Allohning va'dasi. Boshqa kishining va'dasi emas. Biron bir podsholarning va'dasi emas bu. Bu Allohning va'dasi. Alloh subhanahu va taolo va'dasiga xilof ish qilmaydi deb turib, Zumar surasining 20-chi oyatda marhamat qilyapti. Demak, bu binolar qavat-qavat bir xonalar emas ekan, balki usti-ustiga qurilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadiki, Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda, "Inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha." Jannatda shunday xonalar bo'ladiki, tashqaridan, ya'ni uni tashqarisi ichkarisidan ko'rinib turadi, va batinuha min zahiriha, batinuha min zahiriha, ichi tashqaridan ko'rinib turadigan mana shunday xonalar bo'ladi. A'dallohu ta'ala. Alloh buni tayyorlab qo'ygan. Alloh uni tayyorlab qo'ygan. Kimlar uchun tayyorlab qo'ygan? Kimlar uchun tayyorlab qo'ygan? Gunohlarni hammasini g'arq qilib turib, gunohlarni ichida maza qilib yurib, g'aram musulmonmiz deb turib, har xil fitnalarni qo'zg'ib, har xil shariatda yo'q narsalarni ko'tarib, balki urf-odatga dinni urf-odatga almashtirib, urf-odatini din deb yurgan odamlar uchun tayyorlab qo'yganmi? Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Liman at'ama ta'am." Taom bergan odamlarga. Yetimlarga, yesirlarga, nocharlarga va umumiy hamma odamlarga taom bergan kishilar uchun. Va alanal kalam. Yumshoq so'z aytgan kishilar uchun. Shirin gapirgan odamlar uchun. Va tabasiyam, ketma-ket roza tutgan odamlar uchun. Va sallu billayli va nasiyam, odamlar uxlab yotgan paytda tunda namoz o'qigan odamlar uchun. Tungi 2da, 3da, 4da odamlar g'arq uyg'uda yotgan paytda shundoq turib, Alloh subhanahu va taolo uy tayyorlab qo'ygan ekan, shu uyga men xaridor bo'lay deb turib, turib tundalari namoz o'qigan odamlar uchun tayyorlab qo'ygan ana shu jannat bo'ladi. Yana jannatda uydan tashqari chodirlar bor. Chodiriki Alloh subhanahu va taolo hurun maqsuratun fil xiyam. U yerda hur ayinlar borki, chodirlarni lozim tutgan ana shu chodirlardan chiqib ketmaydi. Payg'ambar alayhissalom bu chodirlarni ichi o'yib olingan mujaffaf, ya'ni ichi o'yib olingan dur chig'anoqqa o'xshatyapti. Dursa bir gavhar, shu gavharni ichi o'yib olingan, u gavharni uzunligi tepaga qarab turib 60 mil hamda kengligi ham 60, ba'zi rivoyatlarda 30 mildir deydi. Har burchagida, har bir burchagida mo'min kishini ayollari bo'ladi. Mo'min kishini ayoli bo'ladi har bir burchagida. Mo'min odam shu o'zini ahllarini aylanib yuradi. Bu ayolidan bola chaqasi ko'payib ketib turib, u etakki imora talinmaydi jannatda. Jannatda hech kim tug'maydi, tug'ilmaydi jannatda. Tushunarlimi? Bu bola chaqam ko'payib ketadigan bo'lsa, buyog'i nima bo'ladi deb qo'rqmaydi. Jannatda faqat rohat bo'ladi. Burchak burchaklarida, uzun, juda ham uzun ketgan burchaklarida, bu burchagida ham, u burchagida ham, bu burchagida ham ahllari bo'ladi. Shu ahllarini, ayollarini aylanib yuradi. Narg'i burchagiga borgan paytda bu burchagidagi ayolni, u burchagidagi ayol ko'rmaydi uni. Tushunarlimi? Xuddi bizlar jinlarni ko'ryapmizmi, hozir atrofimizda yurgan, yonimizda uxlab yotgan jinlarni ko'rayotgan yo'qmizu, atrofimizda aylanib vasvasa qilayotgan jinlarni ko'rmayapmizmi? Alloh taolo ana shunga qodir. U ayol bu ayol bilan yurganimizni ko'rmas ekan. Bu burchakdagisi bu burchakdagini ko'rmas ekan. Ya'ni ularda qizg'anishlik, daqa chaqirib olishlik yo'q ekan. Nega kech qolib ketding deb yugurib kelib turib, hozirgi paytda telefon qilib qayerda yursan degan gaplar bo'lmaydi yaxta. Mo'min odam ana shu ahllarini nima qiladi? Shu jannatlarning ichida
aylanib yuradi. Biri ikkinchisini ko'rmaydi. Endi bu uylar payg'ambar alayhissalom ekan, ba'zi uylarga to'xtalib o'tamiz. Payg'ambar alayhissalom aytdiki, Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyatlarida Jabr roziyallohu anhu hadisida keladiki, "Dakhaltul jannata fa ida ana bi Rumaysa imra'atu Abi Talha va sami'tu khashfata fa qultu man hada? Fa qala hada Bilal." Jannatga kirdim, qarasam Rumaysa Abu Talhani ayoli turibdi deydi. Keyin oyoq tovushini eshitdim. Bu kim desam, bu nima kim desam, bu Bilal deyildi. Ra'aytu qasran, bir qasrni ko'rdim. Bi fana'ihi jariya, uni hovlisida bir qiz yurardi. Hovlisida. Fa qultu man hada? Mana bu kimniki desam, Umar ibn al-Xattob. Umar ibn al-Xattobniki deyildi. Fa aratu an adghulaha fa anzuru ilayhi. Ana shu qasrga kirib tomosha qilgim keldi-yu, fazagartu g'ayrataka. Umar ibn al-Xattob aytdiki, shu qasrni ko'rgim keldi ichini, borib qizni tomosha qilgim keldi demayapti payg'ambar alayhisalom. Kirib qasrni ko'rgim keldi-yu, ey Umar ibn al-Xattob, sizni qizg'anchilik sifatingizni esladim-da, kirmay qo'ya qoldim deydi. Shunda Umar ibn al-Xattob, bi abi anta va ummi ya Rasululloh. Ota-onam sizga fido bo'lsin ya Rasululloh. Men sizdan qizg'anamanmi deydi. Demak, Alloh subhanahu va taolo Umar ibn al-Xattob uchun bir qasr tayyorlab qo'yganligi bu aniq mana hadislarda kelyapti. Yana boshqa bir yo'llar bilan jannatda o'zimizga uy qurishimiz mumkinmi deydigan bo'lsa, mumkin ekan. Jannatda mana shu dunyoda turib jannatda uy qurishimiz mumkin ekan. Qanday quramiz uyni? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadi: "Man bana lillahi masjidan walau ka mihsaq qutatan li baydiha" Banallohu baytan fil janna. Kim Alloh uchun bir masjid qursa. Kim Alloh uchun bir masjid qursa, agarchi bir chumchuq, kichkina chumchuq millatlari, chitta chumchuq o'zini tuxumi balasi uchun kichkina bir uy quradi. Ana shunda bir masjid qursa de. Alloh taolo uchun jannatda bir uy quradi deydi. Bu zot kichkina chumchuqni uyida hech kim masjid qurmaydi. Masjidni katta kichigi bo'lmaydi o'zi aslida. Katta kichigi bo'lmaydi. Lekin Alloh subhanahu va taolo kim qanday masjid qurayotgan bo'lsa, ana shunday masjidni beradi. Bu yerda aytilayotgani faqat katta masjid qurganlarga emas. Kichkina oddiy bir mahalla masjid qurib qo'yadigan bo'lsa ham, Alloh subhanahu va taolo u odam uchun jannatda bir uy quradi. Boshqa bir hadislarda keladigandan sallam Man bana masjidan yabtagi bihi vajhulloh banallohu lahu mislahu fil janna. Kim Alloh uchun bir masjid quradigan bo'lsa, bu bilan Allohning yuzini istaydigan bo'lsa, Alloh taolo u uchun jannatda ana shunday uy qurib beradi deydi. Demak, jannatdagi uyga xaridor bo'lgan kishilar umid qilib qo'yinglar. Bir joydan bir yer olib turib, ana shu yerga masjid qurishni bir niyat qo'yinglar. Agar qalbingizda niyat qilgan bo'lsangiz, Alloh shu niyatingizni yetkazadi sizga. Faraz qiling, 4 ta o'g'lingiz emas, 5 ta o'g'lingiz bor deb bilavering. Bittasini sab berishingiz kerak, sab beryapsiz ham baribir. Ana 5-inchisini Alloh uchun masjid qilib bering. Zero Alloh subhanahu va taolo ajab emas, jannatda siz uchun bir bino qo'ygan bo'lsa. Mana shunga harakat qilinglar. Yana payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan Umma Habiba onamiz rivoyat qiladiki, Payg'ambar alayhissalom aytadi: "Man sallat fil yawmi wal laylati 12 rak'atan tatawwan banallohu lahu baytan fil janna." Kim bir kunda 12 rak'at farz namozdan boshqa nafil namoz o'qiydigan bo'lsa, Alloh taolo u uchun jannatda bir uy quradi dedi. Bunaqa uylarni ko'paytirishimiz o'zimizning qo'limizda imkoniyatimiz bor ekan. Bomdod namozining 2 rak'at sunnati, peshin namozining 4 rak'at, 2 rak'ati bilan 6 rak'at 8 rakat bo'ldi. Sham namozini 2 rakat sunnati 10 rakat, xufton namozini 2 rakat sunnati bilan 12 rakat bo'ladi. Mana shu sunnat namozlariga bardavom bo'lib yuradigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida jannatda u kishiga jannatda bir uy qurib beradi deb payg'ambar alayhisalom aytadi. Jannatda soya bo'ladi dedi-ku. Bu soya bo'lishlik uchun nur kerak. Jannatda quyosh bo'ladimi deydigan bo'lsa, yo'q. Jannatda quyosh ham bo'lmaydi, jannatda oy ham bo'lmaydi, jannatda kunduz ham bo'lmaydi, jannatda
tun ham bo'lmaydi. Savol tug'iladiki, nima bo'ladi unda jannatda? Jannatda nur bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, "Va lahum rizquhum fiha bukratan va ashiya." Ularning rizqlari ertayu kech kelib turadi. Tilkal jannatul lati nuridu min ibadina man kana taqiya. Biz ana shu jannatni dedi. Bandalarimiz ichida taqvodor bo'lganlar uchun miros qilib qo'yganmiz dedi. U yerda nur bo'lmaydi. U yerda kun tun bo'lmaydi, nur bo'ladi u yerda. Qayerdan bilamiz deydigan bo'lsa, erta va kech bo'ylaqandan bilarkanmiz. Erta kech qanday bo'ladi u yerda deyiladigan bo'lsa, pardalar tortilar ekan, eshiklar yopilar ekan, tun bo'lganligini belgisi. Kun bo'lganligini belgisi esa pardalar ochilar ekan, hamda eshiklar ham ochiladi. Mana shundan bilinadi. Tuni ham, kunduzi ham birdek. Jannatda uxlash bo'ladimi, bo'lmaydimi? Jannatda uxlash bo'lmaydi. Jannat bu uyqu, charchoq, bu lazzatni to'sib qo'yadigan narsalar. Ammo jannatda esa bandalar uxlamaydi va uyqusiga mudrab bir burchakda dumalab ham qolmaydi. Ular faqatgina birdek Alloh subhanahu va taolo xohlaganicha ular damalaveradilar. Jannatni hidi bor. Jannatni hidi esa bu qanday sifatlanadi? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadi: "Man qatala rajulan min ahli zimma lam yajid rihal janna." Kim ahli zimmani o'ldirgan bo'lsa, jannatni hidini topmaydi, bilmaydi. Va inna rihaha la yujad min masiratin 70 aman. Kim chunki jannatni hidi 70 yillik masofadan kelib turar dedi. 70 yillik masofadan kelib turar ekan. Ahli zimma kimdir? Ahli zimma deb musulmonlar yashayotgan joyga, ahli islom yeriga bir kofir keladi. Kofir kelib turib, ana shu yerda tijorat qiladi. Yoki bo'lsa bir kasb qiladi musulmonlarning yerida. Musulmonlar unga omonlik beradi. Bemalol deydi. Biron bir musulmonning unga tegishlik haqqi yo'q. Bemalol xotirjam ishini bajarib yuradi. Lekin o'zini dinida ibodat qiladi. Balki xristian bo'lishi mumkin, balki otash borish bo'lishi mumkin. Xullas kim bo'lishini qat'iy nazar musulmonlar yerga keladi, musulmonlar unga omonlik beradi. Musulmonlarning yerida xotirjam yuraveradi. Kim ana shuni o'ldirib qo'yadigan bo'lsa, dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Jannatni hidini bilmaydi u odam dedi. Jannatni hidi dedi. 70 yillik joydan yetib turadi dedi. Boshqa bir rivoyatda man qatala muahidan lam yarah ra'ihatal janna. Kim muahidni o'ldirgan bo'lsa, muahidam shunga o'xshash. Kishini aytadi, yana zimmiga o'xshash, ahli zimmani va inna rihaha la tujadu tujadu min masiratin 40 aman. Uni hidi esa, uni hidi 40 yillik masofani kelib turadi dedi. Boshqa hadislarda aytdiki, ikki toifa kishilar bor dedi. Ikki toifa kishilar bor, ikkalasini mahal ko'rgan yo'qman dedi payg'ambar alayhisalom. Ikkalasi ham do'zaxning ahlidan dedi. Ular jannatni hidini ham hidlay olmaydi, vaholangi jannatni hidi 500 yillik yo'ldan kelib turadi dedi. Jannatni hidi 500 yillik yo'ldan kelib turadi dedi. Savol tug'iladiki, bir hadisda 70 yil, bir hadisda 40 yil, bir hadisda 500 yil. Bu qaysi biri to'g'ri deydigan bo'lsa, bu masofalarni har turisiga qarab beriladi. Masofalar har xil bo'ladi. Ba'zi odamlar tez yuradi, ba'zi odamlar sekin yuradi. Savol beraymi sen sizlarga? Inson yer yuzini necha yil aylanib chiqadi? Piyoda yurib. Tabiatga o'tilganida samolyotdan tushib ketgani bor edi. Otni ketayotgani bor edi. Odam yurib ketayotgani bor edi. Ayn. Necha yilda? Qancha? Yo'q, 100 yil deysizmi? Adashmasam 5 yil yoki 4 yil. Shu 4-5 yilning ichida bir marta aylanib chiqar ekan yer yuzini. 40 yilda necha marta aylanib chiqadi? 8 marta aylanib chiqyapti. 8 marta bo'ladigan bo'lsa, uni masofani qo'yib yering degin, shu joydan jannat
Eşhedü en la